Birinchi. Hammaga salom, do'stlar. Men sizlar bilan Robert Playerman. Bugungi videoda men sizlar bilan FC 25 o'yinida ukam bilan birgalikda ulanib o'ynaymiz. Salomlashib qo'y. Hammaga salom, do'stlar. Bugun men sizlar bilan Islombek. Do'stlar, videoga like tugmachasini bosib qo'ying va obuna bo'lib qo'ying va biz bundan-da qiziq videolarni chiqaramiz. Unday bo'lsa, videoni boshladik. Do'stlar, mana biz videoni boshlab oldik. Mana men Real Madridmanman, ukam esa Liverpool. Ha, Liverpool. Do'stlar, qani kim yutar ekan? Kimga болеть qilsa, ana o'shani kommentga yozib qo'yinglar, do'stlar. Mana o'yin boshlanmoqda, do'stlar. Mana men tarkibim. Bu ukamniki. Bu bo'lsa meniki, do'stlar. Men yaqinda, ya'ni kecha o'tkazuvdim. Shuning uchun uncha yaxshi emas. Men Anaqa. bugun o'tkazdim. Do'stlar, keyin Wi-Fi uncha yaxshi ishlamayapti. Voy. Son hozir gol urib qo'yadi. Давай, Nesta. Tezroq yugur. Yo, ozgina qoldi. Kim bu? Yugur. Nimalar bo'lib ketdi? Axir g'irromchilik bo'ldi-ku. Давай, Vinicius. Sanga ishonaman. Yo'q, Valverde, давай shu sencha. Nimagadir menda shunaqada FC Mobile'da qilgan harakatimni qilmaydi duvdirli. Da tep. Yaxshi, unda teparamiz. Yo my God. Van Dijk. Mana Van Dijk kuchi. Так, kimga oshirib beramiz? Kelinglar-da, mana shunga oshirib beraylik. Chichiqoq ushlasang o'sha. Yo! Alisson. Eh. Yo, do'stlar, Vati Casillasni qo'ymabman-u. Yo, do'stlar. Haliyam kultu turibdi. Ana, do'stlar. Eronlik futbolchi. Ya boshqa. Agar anani qo'yganimda Casillasni hozir shuvagan bo'lardi. Do'stlar, sakragan joyini qaranglar buni. Kultu. Chichiqoq. San chichiqoq. Alisson. Alisson. Hech qanaqa. Ma. Ё-моё, давай. Yo, do'stlar. Yaxshi. Do'stlar, ozgina qolgandi ya. Ye. Nimaga yiqilib tushdi ani? Yo'q. Uchinchi marta taqib oldi, do'stlar, zarbalarimni. Ye? Kalla. Ye? Qoida buzildi. Kimdirdi? Kamdan ekan. Salah ushlab oldi, do'stlar. Muhammad Salah. Vlahovic olib ketyapti hozir. Ana aldadi. Yaxshi, Rodri. Ikkini ham aldadi. Rodrigo'mi? Короче, Rodrigermi? Voy! Pas xato bo'ldi, do'stlar. Nesta, давай. Vay. Yaxshi. Yo'q. Yomon. Yaxshi, do'stlar. Vaqt tugayapti уже. Tugadi. Vaqt tugadi, do'stlar. Birinchi taym o'z nihoyasiga yetdi, do'stlar. Afsuski, 1-0 bilan nihoyasiga yetdi. Так, do'stlar, endi biz boshlaymiz. Давай, Vinijor. Yo-ma-yo. Voy! Van Dijk ushlab oldi. Yo, do'stlar, zarba beryotdi. Zarba demoqchi edi, bildimmi? Alexander Arnoldmi? Короче, voy. Давай, Koltu. Yaxshi, do'stlar. Yo-ma-yo. Chaldi. Chalganim yo'q. Удар berdim. Давай, Rodrigo. Ha, chichiqoq. Yo! Yana удар bermoqchi edi, bildimmi? Давай, Valverde, sen pushkachsani gol ur. Yo-ma-yo, qatga tushib ketdi. Bormayman yaxshi. Yo, do'stlar, Valverde xato uzatma bo'ldi. Так, do'stlar. Kalla bilan qo'y. Mani yonimga kelmadi-ku nimagadir. Oppa, давай, давай, давай. Nesti. Chichiqoq Nesti. San chichiqoq Nesti. Menda ham bor Nesti. Hammada bor Nesti. Almashtirsam. Ba'zilar sotib yuborganmi deyman, a. Almashtirmayman hech kimni. E, balandroq gapirsinchi, doktor. Ovozing вообще eshitilmayapti. Obunachilik. Vinicius. Va zarba, pushka, afsuski, gol bo'lmadi. Chiqosizda. Tepsimiz. Men bir marta pushka solganman. Buni ham bugun soldim pushkani. Oppa. Bu ana Yo'q. Nimaga mani futbolchilarim shunaqa? Давай, Nesti. Voy. Yo'q, yaxshi Kurtua. Oxiri Давай, Valverde. Yana shunaqa qilib tepyapti. Unda удар tepsachi, pushkani tep. Ya Alisson. Hadeb shut tepolmasdan, ya'ni faqat удар tepyapti-da. Anaqa qattiq удар ni tepmayapti Valverde. Bitta Valverde emas, qolganlari ham shuni u shunaqa qilyapman, lekin tepilmayapti. Hozir yana gol urib qo'yadi. 2-0 do'stlar. 88-sekund. Bu yerda minut yo'q do'stlar. Sekund bor. Sekund. Ko'rsatdi. Hech qanaqa. Ha. Bu yerda 5 sekundmi, u shunaqa vaqt 1 minut. 1 sekund emas hamma vaqt. Давай. Давай. Ana. Короче, do'stlar, Yutqazdi akam, yutqazdi. Yetkazganim yo'q. Yutqazdi. Hali vaqt tugagani yo'q. Mayli tugadi. Yutqazdi. San o'zingdan ketma, parazit. Manda telefon tuzuk ishlaganida, do'stlar, ukam bir hafta yig'lardi. Ishonaveringlar, bir hafta yig'lardi. 24 88 da gol urdim. Давай, yana o'ynaymiz. Do'stlar, mana kirib oldik yana. Yana o'sha narsalar, короче. Do'stlar, o'yin boshlanyapti. Yana ukam boshlab berdi har doimgidek emas, bugungidek. Yana hozirgidek. Har doim men boshlab beraman. Hech qanaqa. Aldayotibdi. Kim zona kim o'sha o'yinni ochsa, ana o'sha boshlab beradi. Yugur, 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 Nesti. Ё-моё. Gol urdi do'stlar. Do'stlar, qot yotibdi-da. Har doim mana qot yotadi. Qotmaganda tuzuk o'ynashganda men bilan yutib tashardim. O'zim FSM men yaxshi o'ynamayman. Chunki har doim o'ynaydi. Bular har doim o'ynaydi. Zo'r zo'r futbolchilar bu. Futbol qazim qanday zo'r futbolchilarim bor. Sen boydan beri o'ynayapsan-da, soatlab bo'ldi o'ynayotganingga. Давай. Vay! Yaxshi. Son удар berdimi? Kim удар berdi? Son. Soningga san. 1 santimetr qoldi do'stlar gol bo'lishiga. Iya, nima bo'ldi? Iya, Van Dijk. Van Dijk jonga tevardi, do'stlar. Sergio Yugur. Ramos bo'lganda o'rnida. Do'stlar, вообще Van Dijk jonga tegdi. Kofta kiyayotganda har doim shu bo'lyapti. Parazitga o'xshab. Himoyachida. O'zicha Vlahovic, Vlahovichmi, Vlahovichmi, короче, o'sha gol urib qo'yapti menga. Так, do'stlar. Omad kelmoqda yana. Agar himoyamda Sergio Ramos turganda Yana shunaqa удар berdi. Men boydan beri sakrab anaqa удар larni taqib qo'yapti. Nima balo, Ronaldomi bu? Qanaqa Ronaldo? Alisson-ku. Voy, isqirt. Yaxshi. Faqat burchak zarbasi ekandi, do'stlar. Faqat burchak zarbasi. Voy! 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 Yo'q, do'stlar, yaxshi. Kalla bilan urdi, ozgina qoldi. Jigar sancha nima bo'ldi? Kim pas berdi hozir? Yugur, yugur, yugur. Vlahovic, давай yugur. Kim bu? Karvejalmi? Короче, Muhammad Salah. Valverde, давай, давай. Yaxshi ko'rtuva. Kino. Iye? Chalinib ketdim. E, boru ey. Boydan beri topolman, topolmayapti. Nima balo? Do'stlar, ikkinchi taym boshlandi. Iye, nima bo'ldi? Men Koltuga pas berganim yo'q. Parazit. Jigar. Voy! Jim o'tir. O'zi uyatsiz narsani. Yo'q. Ukam yetayotganiga o'zi yonga tegyordi. Tak. Bitta gol urib bersammikan, a? Avtogol qilib. Da, avtogol qilib ber. Avtogol qilib ber. Gol qilib ber, parazit. Так, do'stlar, короче. Ё-моё, Alisson parazit. Yaxshi. E, Rodriger. Qanaqa Rodriger? Rodriger. Bam. Almashadi maniki, 100%. Aytdimmi maniki almashadi deb. Yaxshi, Vlahovichmi, короче, o'sha almashdi. Bu yerdan beri gol urayotibdi. Ne urmidi yo o'tdimi? Ne urmidi? Ne u? Bittasi bor edi. Na urmi, короче. Palmami nimadir tushdi. Ё-моё, do'stlar, yaxshi Oddiy zarba taqlidida. Alisson buni taqoladi. Yaxshi, do'stlar. Ё-моё. Avtogol qilib beraymi, do'stlar? Kommentga yozinglar. Yo'q, olagancha. Birinchi marta chiqib ketdi, do'stlar. Keyingi o'yinda mana shu o'yinda avtogol urib bering desanglar, keyingi o'yinda ular o'ynaganimizda avtogol qilib beraman. 2 marta, do'stlar. Jigar. Yana Mappa yo'q, almashmasin. Maniki almashadi, 100%. Maniki. Ana aytdim-ku maniki. Maniki almashish kerak edi, men bekor qilib yubordim. Nimaga bekor qilib yubordim? Men Mappaga tushardi-ku. Men adashib ketibman. Mappa o'yindan ketadi bugun. Короче, nima bo'lgan? Hozir buzildi-yu. Hech qanaqa buzilgani yo'q. Yaxshi. Давай, удар tepari. Emas, удар. Do'stlar, nimaga mana shunaqa удар tepadi anaqa qilib? Darvoza. Darvozabonlar. Endi Nima g'orili? Ya. Ana, bitta. Tak, do'stlar, keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog'-salomat bo'linglar. Men sizlar bilan Robert Player va ukam bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, do'stlar. Xayrlashib qo'y. Xayr, do'stlar.